O g'arb boshqa joylarda shunaqangi ular madaniyat deb o'ylaydi shuni. Ayol kishi bitta erkakka tegishlik bo'lishi bu zamondan orqada qolish deb biladi ular. Ayol obshestvenniy bo'lish kerak deydi. Bu degani xohlagan agar o'tida o't yeb yuraverish kerak u deydi. Bu bizda sigirlarga tegishlik narsa. Sigirlar xuddi shunaqa. Qo'ylar shunaqa, itlar shunaqa. To'g'rimi? Makiyonlar shunaqa. Bizda odam musulmon unaqa emas. Bizda hatto alhamdulillahi robbil alamin hatto bizga tegishli bo'lgan ayolga bitta yomon nazar bo'lsa, birortasi jitcha qarashini, ko'zi tushishi boshqa masala. Lekin qarashini 5 sekund qilib qo'ysin, uji ichkaridan bitta sher chiqadi. Qapasda yotgan. Agar ko'proq qarab qo'ysa, hozir turib turiladi, shuning borib kinopkasini bosib qo'yiladi. Aka, nima xizmat deyiladi? Nimaga qarayapsiz? Deyiladi. Chunki iymonimiz bor, alhamdulillah. Biz islomimizni ta'limoti shu, tarbiyasi shu. Ya'ni xotinni himoyasi, xotinni rashqi, xotinni ta'minoti biz erkaklarga dinimiz tomonidan vojib qilib qo'yilgan. Himoya qilganmiz, bu bundan keyin ham qilib qo'yamiz inshaalloh. Boqib qo'ydik, inshaalloh bundan keyin ham boqib qo'yamiz. Inshaalloh bizga tegishli bo'lgan ayollarimizni biror narsaga muhtoj qilmasligiga tish tirnog'imiz bilan harakat ham qilamiz, Robbimizdan so'raymiz. Ilohim.